Nani nani onang nimgir darmay shogird qayerda yuribdi ekan? Shogird loyda apka. Assalomu alaykum o'rtoqlar, bugun men Toshkentga yo'lga chiqyapman. Videoni maksimal tarqatib qo'llab-quvvatlaymiz o'rtoqlar. O, negativ yozma. Ha shogird, nimani tarqatish kerak? Nima shu videoni? Buni tarqatib beraymi? Mana uni tarqatgin, loyda qilgin, uyda egasi kelsa, hammamizni qishloqqa tarqatib yuboradi shogird. Onang nemgira. Usta degan ha deb qiyshanglavermaydi tilini chiqarib. Bir uraman, rani aytalmay qilib qo'yaman. O'sha o'lchalik mana. Hop. Ketdik, qani? Maryam, Maryam. Nima kelyapsan shogird? Onam aytgan ustani orqasidan yursang kam bo'lmaysan deb. Men tualetga ketyapman. Ketdik, ketdik. Shogird, jon shogird. Ya men seni oxirgi ustozing bo'laman. Ha. Ya sen meni oxirgi shogirdim bo'lasan. Zo'r-ku. Ey, ishni qilaylik. Небо над землей, старый как уровень, как либо семьей. Shogird. Shogird. Shogird, u shogird. Qani? Hayat şaşırtır hep zaten. Nima qilyapsan shogird? Trend olyapman. E, trendingga sen uni aber tezroq ishni qilaylik ya. Nimani so'rayapti endi? Qani, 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 bo'l, bo'l, bo'l. Bo'l, bo'l, bo'l. Simsiz? Ey, yaxshimisiz? Rahmat. Hozir kibr bo'lib qolmasin, tushib olaylik. Hop, assalomu alaykum. Ko'rinmaysizlar, ey. Tinchmisiz?